avval xabar berganimizdek, davlatimiz rahbari topshirig'iga asosan Toshkent shahrida jamoat transporti tizimidagi muammolarni bartaraf etish orqali aholiga qulay transport xizmati ko'rsatishni tashkil etish bo'yicha idoralararo tezkor shtabi tuzilgan va tezkor shtabning eng oxirgi ma'lumotlariga ko'ra Toshkent shahrida Tosh shahar transport xizmat aksiyadorlik jamiyatiga tegishli filial hududidagi 8 ta avtobus taroylarida mavjud kamchiliklar aniqlanib va tezkor shtabga bizga ma'lumot beradi. Hamma 8 ta avtobus saroydagi jami avtobuslarni ulardagi nosozliklar zudlik bilan bartaraf etib boriladi. Yangi avtobuslar soni MCC tashkilot bo'ladimi yoki boshqa tizimlarga tegishli o'zini xohishi bilan Tosh shahar transport xizmat tizimiga keltirib, shartnoma asosida o'zini avtobusini yangi yo'nalishlarga qo'yib boryapti. Aholiga yana qulayliklar kiritish maqsadida o'sha bekatlarda ko'p turib qolish muddatlarini, ya'ni davriyliklarini belgilangan 15 minutaga bo'ladigan bo'lsa, 15 minutdan oshiq o'tib ketsa holatlar aniqlanadigan bo'lsa, zudlik bilan bartaraf qilish monitoringi o'rnatilgan bizda. Yana bir yangiliklardan biri bugun Tosh shahar transport xizmat binosida nomzod haydovchilar uchun mobil tibbiy ko'rik tashkillashtirilgan. Bu jarayonga ham birgalikda guvoh bo'lamiz. Tosh shahar transport xizmat binosini o'zida har bir nomzodni tibbiy ko'rikdan o'tish tashkil etilgan. Xuddi shunday. Murojaat qiluvchilar viloyatlar, Toshkent viloyati, shuningdek Toshkent shahrining tumanlaridan kelishgan. Kelgan odamga hatto shunga anketa ochiladi. Anketa shakllantirib registraturada buning uchun ikkita rasm kerak bo'ladi, 3-4 rasm, pasport kopiya. Undan so'ng barcha shifokorlardan EKG qilib, kardiogramma qilib, bu qanaqa holatlarda EKG kardiogramma qilinadi? Bunga ehtiyoj bo'lgan bemorlar chiqib qolsa, yuragida o'shalarni EKG kardiogramma qilinib, terapevt va kardiolog ko'rib, unga xulosa beriladi. Fluorografiya ham tez vaqtda javobi chiqadi. O'sha yerda o'zida zaklyuchinasini yozib beradi, ma'lumotini. Bu xonada esa hozirgi vaqtda mana tibbiy ko'rik jarayonini ko'rib turibmiz. Bu yerda lor xirurg, nevropatolog, terapevt va onlayn xulosa, ya'ni har bir nomzod oxirida xulosani olayotgan jarayonda siz onlayn tarzda olib berasiz. To'g'rimi? Biz ayni vaqtda qulayligi tibbiy ko'rik o'tkazganimizdan keyin o'sha shifokorlarimiz hammasi o'tib bo'lgandan keyin xulosa hammasi yaxshi bo'lsa joyida, ya'ni onlayn zaklyuchinani, ya'ni xulosani biz sizlarga qo'liga taqdim etamiz. Ijobiy javoblardan keyin. Ijobiy javoblardan keyin agar hamma shifokorlarimiz buni ijobiy deb topsa, biz joyida tibbiy 083 ma'lumotnomani taqdim etamiz. Kun davomida necha kishi keldi? Soat 6'dan beri bizga mana 83'ta haydovchi tibbiy ko'rikdan o'tdi. Olingan qon namunalarini biz laboratoriyaga jo'natib, ulardan bizga 1 soat ichida javob keladi va har bitta haydovchining shaxsiy kartasiga analiz javoblari yozilib qayd qilinadi. Tezkor shtabning mazkur yo'nalishdagi ishlari davom etmoqda.